Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni yutubedan kuzatib boruvchi aka ukalar. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana bunday ekizak ona bola ishqibozlar. Akalar, bugungi videomizga ona bolani zo'ridan, ekizagidan, xudo xohlasa, olib kelganmiz. Bugungi videomizga chiqarib beramiz chiroyli qilib, ular haqida ma'lumotlarni berib, xudo xohlasa, chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimizda yangilar obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Akalar, hozirda biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'zimizni xonadonga kelgan ona bola qo'ylarimiz video съёмка jarayonidamiz. Akalar, bugungi videomizga 6 dona, hammasi ikizak ona bola. 6 dona, hammasi ikizak, bolalari ikkitadan hammasiniki. Bolalari uchtasiniki ikkalovi ham sovliq. Ikkitasiniki ikkalovi ham qo'chqor, bittasiniki qo'chqor sovliq. Qo'ylar hammasi o'sha каштан цвет idan, yetib kelganiga 3 kun bo'ldi qo'ylar. Yetib kelganiga, akalar, 3 kun bo'ldi, yebishlari a'lo darajada. Bir hafta 10 kungacha sinab olaverasizlar ana akalar. Bolalarini qarang, o'ta zo'r, sifat narsalar hammasi. Bir-biridan go'zal. Jonivorlar каштан yaltirlaydi jonivorlar. Onalarini yoshlar, akalar, onalarini yoshlari, yonidagi bolalar ikkinchi, uchinchi bolalar, qari qo'ylar emas. Xudo xohlasa, onalari ham bo'ylari 80 плюс olasizlar. Qo'ylar o'ta zo'r narsalar mana. Hammasi bir-biridan kelishgan jonivorlar. Mana akalar, bolalarni boqishlarini qarang. Mana, o'ta zo'r. Jonivorlar o'ta zo'r. Bolalari hammasi, dumbalari ham tikka jonivorlar. Birortasi osilib ketgan emas. Bolalari ham o'sha eng haligisi bir hafta, u yog'i 10 kun, 15 kun atrofidagi qo'zilar bolalari ham. Mana qaranglar, o'ta zo'rlar. Bularni videoda qisqa qilib hamma mal haliginisi namas narxda. Narxlari ham arzon. Xudo xohlasa, arzon kelgan, arzon qilib chiqarib beramiz. Narxlarini hammasini bir joyga olaman deganga 5 million 500 ming so'mdan, доставка larimiz Toshkentgacha. Undan u yog'i kelishilgan holatda chiqarib beramiz. 5 million 500 mingdan 6 tasini hammasini bir joyga olaman deganga доставка qilib, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Bitta ikkita olaman deganga 100 ming, 200 ming плюс i bor. Ichidan tanlab olaman, qo'chqorini bolasini o'zini olaman deganga 200 ming, 300 ming плюс bo'lib qoladi. Shu bilan, akalar, bugungi videomizga shular. Videoda qanday xato kamchilik etgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting. Hali bundan-da zo'rlar oldinda. Kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'ying. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.